O'rta harbiy xizmatchilar bugungi mashg'ulotimiz bizni tog'ning tik qoyalaridan va tor daralaridan taranglashtirilgan arqon yordamida o'tish usullari va texnikasini ko'rib chiqamiz. Tog' sharpasi qishki o'quv kursida ayni paytda harbiy xizmatchilar qoyalardan oshib tushish va bir-biridan qiyin vazifalarni bajaryapti. Bunda asosiy ularning tajribalari, mahoratlari mustahkamlanishiga e'tibor qaratilmoqda. Aytingchi, bir qoyadan ikkinchi qoyaga betalofat o'tish uchun harbiy xizmatchi nimalarga e'tibor qilish kerak? Demak, bu o'quv mashg'ulot jarayonimizda harbiy xizmatchilarni birinchi navbatda e'tibor beradigan qismi bu xavfsizlikni ta'minlash. Sababiki guruh shaxs tarkibi xavfsiz, talofatlarsiz jangovar vazifani o'z vaqtida aniq va bajarish kerak. Demak, bunga birinchi navbatda e'tibor beradigan jarayonimiz tayanch nuqtalarini topish. Ya'ni tayanch nuqtalari qanaqa bo'ladi? Tabiiy va sun'iy tayanch nuqtalari bor. Sun'iy tayanch nuqtalari bizga qoya qoziqlari va tog' bolg'alari yordamida tayyorlanadi. Birinchi o'tgan harbiy xizmatchimiz xavfsizlikni ta'minlaydi. Ayni paytda 50 metrdan iborat bo'lgan ikkita qoyani orasidan mazkur taranglashtirilgan arqon orqali o'tish mashg'ulotini bajaramiz. Harakatlik. Ochig'ini aytganda charchoq ham bo'ldi. Shu bilan birga ushbu mashg'ulotlar naqadar o'sha qiyin ekanligini amalda o'zim isbotlab ko'rdim. Ishonsangiz, qo'limdagi kucham negadir o'zimga g'alati tuyuldi. Har qalay, mana bu moslamalar bor ekan. Aks holda o'sha vazifani to'laqonli bajara olmasdim. Mm-hmm.